Avvalambor, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xayrli oqshom Jamshidbek. Salomat bo'ling. Sog'liklaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukur. Dam olish onlaridan o'tib, yangi mavsum taraddudini boshlab oldinglarmi? Ha, boshlab oldik. Dam olish qanaqa o'tdi? Juda ham zo'r. Keling, suhbatga kirishdan oldin odatga ko'ra endi yaqinda yakuniga yetganligi uchun O'tkirbek Yusupovga ham Jamshid Boltaboyevga ham shu xususda yuzlandik. Mundial xususida bir taassurotlar, fikr-mulohazalaringiz bilan o'rtoqlashib o'tsangiz. Mani o'ylashimcha judayam chiroyli o'tdi deb o'ylayman jahon chempionati. O'zingiz kimga muxlislik qilgandingiz? O'sha shu Argentina, Lionel Messi. Bu borada bugungi kunda ko'pchilik navbahor muxlislari sizni aynan Lionel Messiga qiyoslashadi. Berilgan sizga yo'llangan savollar, sizga yo'llangan bir e'tiroflarda ham buni hali yo'l-yo'lakay ma'lum qilib o'tamiz. Ko'pchilik aynan Messiga qiyos etishgan. Demak, siz muxlislik qilgan jamoa o'zini oqlab yakunda mundial g'olibligini qo'lga kiritdi. Messi uchun juda ham xursandman. Demak, yangi mavsum tayyorgarligi qanaqa ketmoqda? Yaxshi, hozir jamoa yig'ilganmiz. Hali hamma kelmagan. O'shaning uchun sekin-sekin mashg'ulotlarni o'tkazib yuramiz. Bugungi kunda ko'pchilik futbol muxlislarini qiynayotgan bir savol bor. Ya'ni o'sha Jamshid Iskandarov Navbahor jamoasi bilan shartnomani uzaytirdimi degan savol bugungi kunda ko'p murojaat etilmoqda bizga. Ana hozir Namangandaman. Navbahor klubi bilan mashg'ulotlarni o'tkazyapmiz. Bo'lmasam shu yerdaman. Tushunarli. Sizni mana shu so'zimiz avvalida e'tirof etish o'rinli bo'lardi, lekin ko'pchilik yozganligi uchun ularni ham hali zamon fikrlarini e'tirof etamiz. Mavsum yakuniga ko'ra qo'lga kiritilgan o'sha shaxsiy unvon bilan ham tabriklaymiz. Ya'ni yilni eng yaxshi futbolchisi deya e'tirof etildingiz. Bu man nazarimda ikkinchi bor sizni faoliyatingizda vujudga keldi bu yutuq. Avvalambor tabrik uchun rahmat. Bu ikkinchisi bo'ldi. Lekin farqi bor. Unisi O'zbekiston chempionatida, bunisi yil futbolchisi. Mana shu sovrinni qo'lga kiritganingizda umuman qanaqangi hissiyotlar, kechirmalar sizda vujudga keldi? Endi bunaqa sovrinni yutish odam nima dedi? Endi futbolchi bo'lib turib mehnat qiladi shunaqa sovrin yutish uchun. Judayam bundan xursandman. Tabiiyki, mana ko'pchilik, darhaqiqat, hattoki raqib jamoa muxlislari ham sizni bu yilgi Navbahor jamoasida ko'rsatgan o'yinlaringizga yuqori baho berishdi. Lekin bitta inson bu xususida ko'pchilik futbol muxlislari, mutaxassislari, jurnalistlarni fikriga qarshi turdi. U ham bo'lsa terma jamoamiz bosh murabbiyi, ya'ni sizni o'sha o'quv mashg'ulot yig'inlariga jalb qilmadi. Bu borasida siz qalbingizda bir qanaqadir kechinmalar bo'ldimi terma jamoa yig'iniga chaqiruv olmaganingizda? Endi har bitta futbolchi milliy terma jamoada o'ynagisi keladi. Mani ham juda o'ylagim keladi shu milliy terma jamoa libosini kiyib. No endi nimayam dirdim. Bu chunki murabbiyni o'zini xohishi, o'zini dunyoqarashi, o'zini o'sha futbolga qarashi, o'zini shu o'yin uslubi shundan kelib chiqib chaqirmasa kerak. Bundan keyin ham yo'q, bundan keyin bilmadim. Umuman olganda o'sha
mavsum davomida darajani bir xil ushlab turish bobida ham o'zingizni ko'rsatdingiz. Kezi kelganda Nabuxor jamoasini torta oldingiz, mas'uliyatni zimmaga olib, chinakam yetakchilikni ko'rsata oldingiz maydonni har bir nuqtasida. Vaholanki bu darajada aynan siz harakat qiladigan pozitsiyada bu darajada yuqori saviyada harakat qila olmagan ba'zi bir futbolchilarni taklif etildi. Shunda o'zingizga bir qanaqadir savol yoki bir alam bo'ldimi? Nahotki shu futbolchilarchalik emasmanmi degan. Endi birorta futbolchini unaqa gapirgim yo'q. Endi o'sha murabbiy shu milliy terma jamoaga shu futbolchilarni chaqirgan bo'lsa, значит shu bolalar shu milliy terma jamoaga loyiq. O'zingizni pozitsiyangizda bu mavsum qaysi futbolchilar sizga ko'proq manzur bo'ldi? Endi O'zbekistonda baribir yaxshi texnik uslubiga ega o'yinchilar ko'p. Endi ani sanab eta olmayman. Kimdir aytsam, kimdir xafa bo'lib qolishi mumkin. Lekin bor yaxshi futbolchilarimiz juda ham ko'p. Ana endi obunachilar tomonidan kelgan savollarga asta-sekin yuzlanamiz. O'z profili ostida akamiz qoldirmoqdalar. Iskandirov O'zbek Modrich. Namanganlik muxlislar tomonidan Modrich deb nomladik Jamshidbekni. Bunga nima deydi demoqdalar? Buni odam juda ham xursand bo'ladi. Lekin endi Modrich de. Ilhomboy Nosirbayev profildan kelmoqda. Jama, yomoni bizda Italiyaga ketib qolishdan qo'rqamiz. Darhaqiqat, sizni faoliyatingizda shu Italiya jamoalaridan taklif bo'lgan deb eshitganmiz. Shu xususda bir gapirib bersiz. Buni endi o'sha Paxtakorda o'ynab yurgan paytimda shu Paxtakor rahbariyatidan so'rash kerak. Hozir men nimadir deb ayta olmayman. Oqiljon akamizdan savol: Jamshid Iskandarov uchun futboldagi eng muhim inson kim? Futboldagi? Bunaqa odamlar juda ham ko'p. Bittasini aytib o'ta olmayman. Bir nechtasini aytishingiz mumkin. Shu har bitta murabbiy yaxshi narsalarni o'rgatgan. Xorazmdagi murabbiyim, Paxtakorda akademiyada murabbiyim. Keyin Viktor Jalilov Romanovich, Samvel aka, Vyacheslavich. Milliy terma jamoada Mirjalol Qosimov. Keyin yoshlarda Ahmadjon Musayev, Shuhrat Maqsudov, ko'p murabbiylar bo'lgan. Har bittasidan shu nimadirlar o'rganganmi? Tushunarli. Akromjon Qodirov akamizdan kelmoqda. Jamshid, O'zbekistonga qaytib, Nabuxor jamoasi tarkibiga qo'shilganingizda mamlakatda tengsiz futbolchi bo'lishingizni kutganmidingiz? Yo'q, oldindan kutganim yo'q edi. Keling, Jamshidbek, shu Nabuxor jamoasiga kelib qo'shilishingiz xususida bir to'xtalib o'tsangiz, bu darhaqiqat Nabuxor jamoasi muxlislari uchun, shaxsan meni o'zim uchun ham kutilmagan bir bomba xushxabar bo'lgan edi, rasman e'lon qilingan edi. Shu xususda gapirib o'tsangiz, Nabuxorga qo'shilasiz. Endi shu Koreyada o'ynab yurgan paytimda uji o'sha kontraktim yakunlab qoldi. O'sha paytda Samvel aka bilan, Slavish bilan gaplashib turardik.
lekin mana bo'lmagan taklif bo'lmagan Navbahorga kelinsanmi degan prosto o'zimiz gaplashib turardik. Men o'zim ham kutganim yo'q edi. O'sha Toshkentga yetib kelib, shu jamoam bilan shartnomam tugab, dam olib yurgan paytimda bu narsa bir kunmi, ikki kun ichida hal bo'lib ketgan. Taklif tushganda O'zbekistonga kelganimdan keyin ko'rishganimizdan keyin taklif tushgan. Endi Koreyada yurib turib Navbahorga kelish endi baribir odam o'ylantiradi. Chunki yana boshqa variantlarni o'ylab ko'rdik. İyi keyin Navbahor futbol klubini ham eshitdik. Oldiga qanaqa maqsadni qo'yganini. İyi, o'sha maqsadlarni ko'rib, o'sha Samuel aka Vyacheslavich va Otabek aka takliflarini ko'rib chiqdik. Shu uyda ota-onamdan ruxsat so'radim. Mayli deyishdi, i keyin o'sha shunda Turkiyaga ketishdan oldin o'sha shartnoma tuzib ketganman. Tushunarli. Navbahordan taklif tushganda qalbingizda qanaqa kechinmalar hosil bo'lgan? Avvallari ham Namanganga ko'p bora kelgansiz, unda raqib sifatida Namangandagi atmosfera, Namangandagi muhitni avvaldan bilardingiz. Da bilardim. Bu yerga kelib o'ynab ketish odamga zaxf berardi qanaqadir. I o'zim ham o'ylaganman. O'sha men borsam menga yaxshigina bosim bo'ladi. O'sha bosimni nima dedi, ko'tara bilish qo'limdan keladimi yo'qmi, o'sha narsani ham o'ylab bilib kelganman. Va buni juda qisqa fursat ichida bosimni yenga olgansiz va bugungi kunda bemalol ayta olamizki, hammaga ham nasib qilmaydi Namanganda muxlislarni yoqimtoyiga aylanib qolish. Ana shu baxtga erishgan kam sonli futbolchilardan biriga aylandingiz va bu davomiy bo'lishini tilakdoshimiz. Rahmat, bundan juda ham xursandman. Aha, rahmat. Sobirov profildan yozgan akamiz. Assalomu alaykum Jamshidbek. Avvalo O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi bo'lganingiz bilan tabriklayman. Savolim, golni nishonlashingiz to'g'risida bu nimani anglatadi, deb savol bermoqdalar. Tabrik uchun rahmat. Golni nishonlash bo'yicha bu buni Koreyada o'rganib kelganman. Koreyada ko'p ishlatishadi. Bu kichkina yurakchada. Ya'ni o'sha yurakchani o'zi egasi bor. Albatta, shu yaqin insonim shu o'zi egasi bor. O'sha egasiga ko'rsataman. Ravshan Qodirovdan savol kelmoqda. Assalomu alaykum Jamshidbek. Yilning yaxshisi bo'lganingiz bilan tabriklayman. Sizga savolim, butun hayotingiz davomida o'tkazgan o'yinlaringiz orasida eng alamli va eng quvonarli o'yinlar qaysilar? Tabrik uchun rahmat. Endi alamlisi 2016-yil Olimpiyski bilan Olimpiadaga chiqa olmaganmiz. I o'sha milliy terma jamoa bilan o'zimizda bo'lgan Koreya bilan o'yin. O'shanda necha bo'lgan? I jahon chempionatiga chiqa olmaganmiz. O'sha ikkalasi juda ham alamli. Eng quvonarlisi qaysi birlari? Eng quvonarlisi bilmadim, chunki har bitta g'alaba juda ham quvonarlidir.
quvonarli juda ko'p bo'lgan. Tushunarli. Ahmadjon akamiz yozmoqdilar. Jamshidbek, shartnomani yana 5 yilga cho'zdiring. Namanganga kelgan odam ketgisi kelmay qoladi. Biz qolishingiz tarafdorimiz, deya sizga murojaat etmoqdilar. Bundan juda ham xursandman. Endi buni vaqt ko'rsatadi. Navbahorni tanlashingizga asosiy sabab nima bo'ldi, deya sabr profildan bizga savol yo'llanmoqda. Endi asosiy sabab shu birinchi o'chirda maqsadi. Lekin Samuel Babayevich sayish. Ular taklif qilgan endi. Ular baribir ustozimiz. Hurmat qilamiz. Xo'p, Zokirjon akamizdan savol. Assalomu alaykum Jamshidbek. Futbolda eng chiroyli golingiz qaysi komandaga urgansiz? Koreyadami yoki O'zbekistondami? Endi har bitta gol chiroyli-ku, endi gol. Endi birortasini bu yil AGMKga urgan golim ham kutilmagan gol bo'ldi, lekin. Birinchi kurukda. O'zim uchun ham juda chiroyli, yoqimli bo'ldi. Shu borada mana Olimjon Ahmedovdan savol kelmoqda. Ochig'i shu savolni javobiga o'zim ham qiziqmoqdaman. Assalomu alaykum Jamshidbek, avvalambor mamlakatimizning eng yaxshi futbolchisi bo'lganingiz bilan kech bo'lsa-da tabriklayman. Aytingchi, jarimani amalga oshirayotganingizda gol bo'lishini qanchalik his qilasiz? To'g'risi biz muxlislar jarima ishlasak, go'yoki penalti ishlagandek xursand bo'lamiz. Chunki bizni maestro jarimani qoyil maqom qilib amalga oshiradi va gol uradi. Tabrik uchun rahmat. Shu desiz, shu bu yil endi shu qanaqadir omadim keldi. Xudoim shu omadimni berdi. Ana o'zimga qanaqa dedim. Yaxshi joydan o'sha standartlar bo'lsa, shu qo'ldan kelgancha yaxshi foydalanishga harakat qildik. İyi bu yıl 2-3 marta yaxshi o'xshadi ham. Endi baribir tepishdan oldim. Endi gol 100% gol bo'ladi deb o'ylamayman. Nu harakat qilaman har bittasidan shu maksimalni gol urishga. Darhaqiqat bu yil sizni faoliyatingizga ahamiyat beradigan bo'lsak, gollaringizni deyarli 80-85% standart vaziyatdan kiritildi. O'sha kubok doirasida Samarqand Dinamo darvozasiga deysmi yoki Farg'onada Neftchigami, Namanganda Olimpik darvozasini ishg'ol qilingan to'p deysizmi? Qo'yingchi, barchasi deyarli standart vaziyatlardan vujudga keldi. Bu borada haqiqatan ham shu jarima maydonchasi atrofida jarima to'pi ishlanadigan bo'lsa, shaxsan o'zim o'sha o'yin vaqtida o'yinni kuzatgan muxlis sifatida ayta olaman, muxlislar juda quvonishadi, go'yoki penalti ishlagandek quvonishadi. Jamshidbek, sizga savolim, bu yerda sizni o'sha darhaqiqat juda hurmat qiladigan va sizni toki futbolga kirib kelganingizdan bugungi kunga qadar olqishlab keladigan muxlislaringiz juda ko'p, sizni faoliyatingizga bee'tibor bo'lmagan. Milliy termadagi debyut o'yiningizni esla olasizmi? Esla olaman. Qachon bo'lganligini? 2013-yil. Men bu savolni berishimga sabab hozir Oqiljon akamizdan savol kelyapti. Jamshidbek, milliy termadagi debyut o'yiningiz 2013-yil 6-sentyabr kuni bo'lib o'tgan edi. Shu haqida Yordaniya bilan. Albatta esimda. Qanaqa taassurotlar bo'lgan, shuni so'rashmoqda. U payt milliy terma jamoada Mirjalol aka qo'shak uchidilar. Milliy terma jamoa bilan Yordaniyaga uchib borganmiz. Yordaniya bilan o'yin bo'lish kerak edi. Milliy terma jamoa juda ham kuchli
futbolchilar yig'ilgandi. Ularning orasida menimcha eng kichkinasi men edim. Keyin zaxirada o'tirganman. To'g'risini aytsam, kutganim yo'q edi. Shu oxirgi 10-15 minut qolganda zaminadanmi tushganman. To'lla stadion muxlis edi. Endi bundan juda ham xursand bo'lganman. Tushib harakat qilganman. Yomon bo'lmagan. Tushunarli. Bizga juda ko'p savollar, tilaklar kelmoqda. Hozir sizga ularni birin-ketin o'sha o'qib eshittirib boramiz. Demak, Bahromjon Rasulovdan kelmoqda. Avvalo Jamshidbek, O'zbekistonning eng yaxshi o'yinchisi mukofoti bilan tabriklayman. Savolim, bugungi Jamshidbek hozir yaxshi formadasiz. Lekin men aniq bilaman, potensialingiz bundan ancha yuqori. Siz bundanda jozibali o'ynashingizga maydonda qo'llovchi jamoadosh o'yinchilar biroz yordami kamlik qilmayaptimi? Siz qanday fikrdasiz? Tabrik uchun rahmat. Xudo xohlasa, mana keyingi yili chempionatga jamoamiz bilan yaxshi mehnat qilib siz muxlislarni xursand qilishga xudo xohlasa birgalikda harakat qilamiz. Endi bu yil jamoamiz bilan ham yomon o'yin ko'rsatmadik, chunki har bitta jamoadosh bolalarimiz juda ham ko'p mehnat qilishdi. Ana unaqa birortasini yomonlab ayta olmayman, chunki hamma qo'lidan kelgancha mehnat qilib harakat qilishdi. Tushunarli. Yana bir Bahromjon. Xudo xohlasa keng. Xo'p, yana bir Bahromjon ismli obunachimizdan savol kelmoqda. O'zbek futbolidagi kumiringiz qaysi futbolchi? Siz qaysi futbolchiga o'xshashga harakat qilasiz? Yoshligimda shu Mirjalolakiga havas qilardim. Shu o'xshashga harakat qilardim. Shundan bo'lsa kerak, jarima to'plarini bugungi kunda qoyil maqom qilib ijro etmoqdasiz. Hammasi omadga bog'liq. Yana bir jurnalist do'stimiz Furqatbekdan savol kelmoqda. Avvalo Jamshid Iskandarovni mavsumning eng yaxshisi bo'lgani bilan muborakbod etaman. U bunga 100% haqli edi. Bilamizki, Jamshid Iskandarov Janubiy Koreyaning Sonnam jamoasi tarkibidagi dastlabki o'yinlarda jamoaning asosiy figurasiga aylangan edi. Hujumlar aynan Jamshid Iskandarov atrofida tuzilar edi va u orqali rivojlanardi. Burchak zarbalari, qo'yaveringki, barcha standartlar ijrochisi Jamshid Iskandarov edi. Keyin nimadir bo'ldiki, Jamshid Iskandarov jamoadagi o'rnini yo'qotib qo'ygandek tuyuldi. Buning asosiy sababi nimada? Futbolchimizning murabbiy bilan munosabati ziddiyatlar bo'lganmidi, deya savol bermoqdalar. Ular menimcha ko'p ko'rganmidi deyman-da. O'ylanam. Men aytaman-ku, sizni hozir bizni mana onlayn ravishda 160 ga yaqin obunachi kuzatib borayotgan bo'lsa, deyarli barchalari sizni muxlislaringiz avvaldan. O'sha terma jamoadagi yorqin o'yinlaringiz, xorijdagi o'yinlaringizni muntazam kuzatib borgan chinakam muxlislaringiz aynan ular talab qilib siz bilan suhbatni tashkil qilishga bizni undashdi. To'g'ri aytdilar, birinchi yili juda ham yaxshi bo'ldi. Moslashib ketib.
ikinci yiliyem, ben oylayman birinci yıldan kore ya, yakşır oldu. Oldu. Uzun uçma. Kam oyun oynayan bu zaman. Lekin hiç kaynağı kreniyer bilen yomu anı bulmadı. Atın şeyin ya. Şimdi ne madde Murabbi'nin uzun anı kararı ku. Lekin ben Rosa kuraştım. O şey Trinorofke'de. Kigin için mümkün. Joyumu yokatıp bulganım yok. Keyin yana chiqib olib o'ynadim. Tushunarli. Yana bir shaxsan o'zimizni sahifamizni adminlardan biri Abrorbekdan savol kelmoqda. Assalomu alaykum Jamshid aka. Sizni mavsumning yaxshi bo'lgani bilan tabriklayman. Savolim, siz uchun Superligada 14 ta klub yetarlimi yoki kammi? Tabrik uchun rahmat. Endi men futbolchi sifatida nima deyman, ko'proq o'yin bo'lgani yaxshi. Lekin buni men hal qilmayman. O'shaning uchun bu narsaga u bu narsa deya olmayman. Tushunarli. Hop, demak, Arsenal 0023 profildan kelmoqda. Xayrli kech boshlovchi. Salom Jamshidbek. Jamshidbek, avvalo bu yil tengsiz deb topilganingiz bilan tabriklayman. Haqiqatda eng zo'ri bo'ldingiz. Shunga loyiq edingiz. Biz oilamiz bilan o'g'lim va qizim Nabuxor muxlisimiz. Savol. Germaniyalik futbol faxrisi Franz Beckenbauer futbol Yevropada vatan shani, Osiyoda katta biznes deb ta'rif bergan. Futbol siz uchun nima? Tabrik uchun rahmat. Shu paytgacha o'ylayman, agar futbol o'ynamaganimda nima qilardim? Nima menga bu taqdir. Chunki men yoshligimdan shu sport bilan shug'ullanib kelaman. Bu sportni juda ham yaxshi ko'raman. Bu sportsiz men o'zimni boshqa sohada tasavvur qila olmayman. Futbol men uchun taqdir. Xudoim menga shu sportni nasib qilgan ekan. Boshqacha qilib ayta olmayman. Aynan o'sha profil egasidan yana bir savol. Xudo xohlasa, Navbahorda hammasi yaxshi, sharoit, muxlislar va hokazo. Maydonga har qanday futbolchi g'alaba uchun tushadi. Ayniqsa Navbahor muxlislari doim g'alaba kutishadi. Bugun faqat g'alaba uchun o'ynaymiz deb, lekin g'alaba qozona olmay qolgan kunlar bo'ladi. Siz bu mag'lubiyatni ta'sirini, muxlislar holatini ko'rib, shu fidoi muxlislar uchun yutishimiz kerak edi deb o'ylaysiz. Mag'lubiyat ta'siri sizni ruhiyatingizga nechog'liq ta'sir qiladi va vaziyatdan qanday chiqasiz? Sizga aytadigan bo'lsam, har bitta sportda menimcha mag'lubiyat ham bo'ladi, g'alaba ham bo'ladi. Men bilaman, Navbahor muxlislari juda ham talabchan. Har bitta o'yinda shu g'alabani kutishadi. Biz shu muxlislardan ham ko'p xohlaymiz. G'alabaga erishib turib, erishib shu muxlislarni xursand qilish. Endi har xil kun bo'lib qoladi. Biz o'ylamagan, kutmagan vaziyatlar bo'lib qoladi. Agar durang mag'lubiyat bo'lsa, biz futbolchilar nima deydi, juda ham tushkun holatga tushib qolamiz. Chunki muxlislarni ko'ramiz. Muxlislar tomonidan ham bizga har xil gap-so'zlar bo'ladi. Biz har xil gap-so'zni xohlamaymiz. Biz ham xohlaymiz shu har bitta o'yinda chiroyli o'yin ko'rsatib, g'alabaga erishishni, muxlislarni xursand qilishni.
Lekin masalan mana bugun o'ynagan bo'lsak, bu o'yinda mag'lubiyatga uchragan bo'lsak, keyingi o'yingacha tiklanish juda qiyin bo'ladi. Keyingi o'yinni yutganimizdan keyin o'zi yana hammasi sekin-sekin joyiga tushib ketadi. Tushunarli. Muhammad Ali ismli akamizdan kelmoqda. Assalomu alaykum. Avvalambor suhbatga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Savolim, hakamlarimiz Superligamiz darajasiga mos kelishadimi? Va VAR haqida ham ikki og'iz fikringizni bilmoqchiman. Birinchi savol qanaqa edi? Superligamiz darajasi, hakamlarimiz Superliga darajasiga mos kelishadimi demoqdilar. Endi men hakamlarni ham, VAR'larni ham nimadir deya olmayman. Chunki ularni ham kasbi juda qiyin, oson emas. Futboldagi eng yaqin futbolchi do'stingiz kim? Oldindan rahmat. Futboldagi? Eng yaqin futbolchi do'stingiz. Jaloliddin Masharipov. Ko'p bunaqa. Tushunarli. Assalomu alaykum. Savolim kelajagingiz haqida. Qaysi klubda o'ynaysiz? Navbahorda oxirgacha qolasizmi? Qolsangiz bundan xursand bo'lar edik. 0867 dan. Xursand bo'laversinlar. Chetdamiz. Bu xursandchilik bardavom bo'lishiga tilakdoshmiz va albatta shu o'rinda agar bo'lsa Jamshid Iskandarovga Yevropa jamoalaridan bo'ladigan bo'lsa, xuddi Rustam Ashurmatovni qarsaklar bilan kuzatgani kabi kuzatib qo'yishadi. Assalomu alaykum Jamshidbek, Navbahor jamoamizga hujum chizig'iga qaysi futbolchilarni kelishini xohlardingiz? Abdug'afor akamiz savol bermoqdalar. Yo'q, kim kelsa ham o'sha kuchliroq futbolchi kelsa men xursand bo'laman. Shu jamoaga yordam berib, g'alabalarga hissa qo'shsin. Tushunarli. Murodjon Hamdamovdan savol. Assalomu alaykum. Avvalo Jamshidbek, mamlakatimizning eng yaxshi futbolchisi bo'lganingiz bilan tabriklayman. Savolim, Jamshid Iskandarovga Navbahorda nimalar yoqyapti-yu, nimalar yoqmayapti? Aka, menda qotib qoldida, shu savolingizni boshqatdan berasizmi? Hop, avvalo Jamshidbek, mamlakatimizning eng yaxshi futbolchisi bo'lganingiz bilan tabriklayman. Jamshid Iskandarovga Navbahorda nimalar yoqyapti-yu, nimalar yoqmayapti? Tabrik uchun rahmat. Xudoga shukr, bu yil o'tkazib oldik. Endi oldimizga qo'ygan maqsadni qila olmadik-ku. Lekin kam bo'lmadi. Chunki yangi jamoa. Yangi maqsadlar qo'yilgan. Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Hech bir yomonlik ko'rganim yo'q. Demak, Odiljon akamizdan tabrik kelmoqda. Jamshidbek, eng zo'ri bo'lganingiz bilan tabriklayman. Mazza qilib bugun suhbatni tinglayman demoqdalar. Rahmat, salomat bo'lishsa. Nodirbek Muhiddinovdan endi savol kelmoqda. Mayli, berib qo'yamiz. Jamshidbek, tarkib kuchayib bormoqda. Raqobatdan qo'rqmaysizmi? Deya savol bermoqdalar. Jamoamiz kuchaysa, men bundan juda ham xursand bo'laman. Raqobat bo'lsa, juda ham zo'r-ku. Kuchli futbolchilar bilan bitta maydonda o'ynash juda ham zo'r. Va har bitta o'yinda g'alaba qozonishga men harakat qilaman. Xo'p, Akramjon Qodirovdan yana bir savol. Avvallari Jamshid Iskandarov Navbahor jamoasiga raqib sifatida muxlislar bilan to'lib toshgan o'yingohda to'p surgan edi.
Hozir esa aksa, muxlislarga to'la o'yingohda Navbahor safida maydonga tushmoqda. Aytingchi, ikki holatdan qaysi biri maydonda to'p surish uchun ko'proq bosimni yuzaga keltirmoqda? Endi Navbahor jamoasida o'ynab o'sha bosim kuchliroq. Navbahor jamoasida o'ynasa. Çünkü taşkardan kelip oynap ketish oson. Siz bitta bir yil davomida şu muxlislarni atrofida o'ynaysiz. Bosimi juda kuchli. Tushunarli va bu bosimni yengib o'tayotganingiz sizni foydangizga xizmat qilyapti. Umid qilamizki, keyingi mavsumlarda ham mana shu muxlislar bosimi faqat va faqat sizni foydangizga xizmat qiladi. Hozir Davron Hoshimov xususida juda ko'pchilik so'rashyapti. Azizlar, bu borada o'zim javob berib qo'ysam, Davron Hoshimov jamoa bilan amaldagi shartnomasini uzaytirgan va yangi mavsumni Navbahor jamoasida boshlaydi. Xotirjam bo'lishingiz mumkin. Turli saytlar, turli kanallar berayotgan ma'lumotlar barchasi fake xabarlar. Qo'shilaman. Shunaqa gaplar. Mana ko'rdinglar, Jamshidbek Iskandarovning fikrlarini ham eshitdinglar. Abdusamad Ganiyevdan assalomu alaykum. Avvalambor hammasi uchun rahmat. Jamshidbek 2022-yilgi mavsum davomida Navbahor futbolchilarga nima yetishmadi? Chempionlik, chempion bo'lishlari uchun degan ma'noda savol berdi. Endi nima yetishmadi? U bu narsani ko'rsatib ayta olmayman. Ana nimadirni oqlash yo'q. Chunki har bitta futbolchi, har bitta bola juda ham harakat qilishdi, juda ham mehnat qilishdi. Shu chempion bo'lishlikka. Nu, shu hammasi Xudodan. Omadga bog'liq. Qaysidir joylarda ochko qotib qo'ydi. Endi nimadirni sababchi qilib ayta olmayman. Xudo xolasa harakat qilamiz. Keyingi yil chempion bo'lishlikka. Tushunarli, rahmat. Ahmadjonov Azimjondan savol kelmoqda. Jamshidbek, gol urganingizda hech ikki qo'lingizni yuqoriga ko'tarib nishonlash esdan chiqib qolganmi, deya sizni odatiy gol nishonlashingizga ishora qilmoqdalar. Bu yil esimdan chiqib qolgani yo'q. Har bitta golda shu harakat qildim. Shu ko'rsatadigan narsani ko'rsatishga. Tushunarli. Umarov ismli profil egasi yozmoqdalar. Navbahor jamoasi safidagi eng alamli va eng yoqimli o'yin qaysilar bo'ldi? Endi alamlisi har bitta o'yinda shu yutqizganimiz, nechta o'ynaganimiz. Ha, yutganimiz har bittasi yoqimli. Yorqin quvonch bag'ishlagan o'yin sifatida qaysi birini e'tirof eta olasiz? Endi ko'p bo'ldi-da, Samarqand Dinamo bilan ham. O'sha 90 plus nechidadir Rustam Ashurmatov gol urib ketdi. Qizilqum bilan. O'sha 90 plus nechidadir yana urib ketdi Rustam. Bu juda ham yoqimlidi. Darhaqiqat o'sha vaqtda Rustam Taym ham vujudga keldi muxlislar orasida, go'yoki o'sha Ramosga qiyos sifatida shularni e'tirof etishdi. Oybekjon akamizdan savol kelmoqda. Jamshidbek, avvalo Navbahorda qolganingiz bilan biz namanganlik muxlislarni juda xursand qildingiz. Bu uchun tashakkur. Sizningcha qaysi hujumchi kuchli, Igor Sergeyevmi yoki Zoran Marushich?
Kim bundan oldingi savolingizga alamlisini aytsam bo'ladimi? Mayli, ayting. O'sha kubok yutqizganimiz. Kubok finali, ha? Buxorodagi. Ha, o'sha finalda yutqizganimiz. Bu borada O'tkir Yusup bu savolingizga keladigan bo'lsa, Jamshidbek, sizda ovozingiz yo'qolib qolyapti. Ikkalasi ham juda kuchli hujumchi. Antenna yaxshi emasdi. Igor Sergeyev hamda Zoran Marushich borasida gaplashayotgandik. Ikkalasi ham juda ham kuchli hujumchi. Ikkalasining ham o'yin uslubi boshqacha. Tushunarli, bir muxlisdan o'rinli savol kelibdi. Darhaqiqat Namanganga kelgan har qanday, hattoki salohiyatli o'yinchilar ham muxlislar bosimiga chiday olishmayapti va oddiy vaziyatlarda ko'p xato qilib qo'yishmoqda. Buni oldini olish uchun muxlislar tomonidan o'yinchilarga qanday yordam kerak deb o'ylaysiz? Juda ham zo'r, yaxshi savol bo'ldi. Chunki har birta jamoada har xil yangi o'yinchilar keladi yil davomida. O'sha o'yinchilar kirishib ketishi ham qaysidir jamoalarda qiyin bo'ladi. Qaysidir futbolchilarda qiyin bo'ladi. Men shu xohlardim. O'sha o'yin paytida qaysidir futbolchida nimadir o'xshamasa, shu qo'llab-quvvatlashlarini. Tushunarli. Biz kanalimiz orqali amalga oshirayotgan hisobni top loyihasida kuni kecha g'olib bo'lgan ishtirokchimiz bugun aynan sizni dastxatingiz tushirilgan kop topga ega bo'ldilar va buni ijtimoiy tarmoqda yoritgan edik. Shu borada ko'pchilik e'tirof etishmoqda, biz ham xohlardik Jamshid Iskandirovdan dastxati tushirilgan sovrinni olishni qachon berarkinlar deya juda ko'pchilik yozishmoqda. Qolaversa, bir Boburjon ismli yigit menga bir necha kun oldin murojaat etgandilar. Aka, shu Jamshid Iskandirov bilan birga suratga tushish mani eng katta orzuyim. Agar shu orzuyimni amalga oshishiga yordam bersangiz, sizdan xursand bo'lgan bo'lardim deya. Hozir mana u kishi yana qayta yozyaptilar. Assalomu alaykum Jamshid aka. Avvalo O'zbekistonni eng yaxshi futbolchisi bo'lganingiz bilan tabriklayman. Siz bilan suratga tushishni juda xohlayman. Sizga savolim shuki, siz o'tgan mavsumda qanday statistikani kutgan edingiz, qanchasiga erishdingiz? Sizni men Lionel Messiga o'xshataman. Tabrik uchun rahmat. Xudo xohlasa, xohlagan paytda rasmga tushamiz. Men bundan juda ham xursandman. Men Namangandaman. Shunda Bahor futbol klubiga kelsak, ko'rishib rasmga tushamiz. Boburjon, demak, bizni eshitayotgan bo'lsangiz, sizda mana shaxsiy sahifam bor. Bemalol murojaat etsangiz, men ana shu katta orzuingizni amalga oshishiga yordam berib yuboraman va aynan Jamshidbek Iskandirov bilan birga suratga tushishingizga sharoit yaratib beramiz. Mana Jamshid. Yana nima dedilar? Sizni men Lionel Messiga o'xshataman. Yo, yana nimadir dedilar. Ha, siz mavsum oldidan qanaqangi statistikani bo'ldi. Endi men birinchi o'chirtib yo'q kelganimda o'zimga maqsad qo'yganman shu jamoa bilan chempion bo'lishlikni. Shu Osiyo Liga chempionatida o'ynashni. Lekin men o'zim yaxshi o'yinchi bo'laman deb kelganim yo'q. Shu qanaqadir shu jamoaga yordam berish uchun kelganman. Xudoga shukur, shu Xudo omadimni berdi. Qanaqadir sovrin yutdim.
Lekin maqsadimga erishmadim. Tushunarli. Maqsad chempionlik edi. Maqsadim chempionlik edi. Va 2023 yilgi mavsumda inshaalloh ana shu chempionlikni orzular maqsadimdan qaytmayman. Birgalikda nishonlaymiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Abdusamad G'aniyevdan Jamshidbek 2023 mavsumda qaysi futbolchini taklif qilgan bo'lardingiz Navbahorga? Yo, endi men bu narsani men qilmayman. Jamoa bosh murabbiyi bor. I o'sha Navbahor futbol rahbariyati bor. Birgalikda hal qilishsa kerak. Mana ko'rib turibmiz. Yaxshi futbolchilarni taklif qilishyapti. Bundan men juda ham xursandman. Tushunarli. Hurmatli kanalimiz obunachilari, yuqorida biz e'tirof etganidek, mumkin qadar futbolchi atrofidagi savollar bilan yuzlanishingizni, transferlar xususida yuqorida ham translyatsiya avvalda ham sizlarga ma'lum berganida futbolchi transferlarga javob bera olmasligi mumkin deb, mumkin qadar shunaqangi savollardan chekinishingizni, bundan keyingi holatlarda bunday savollar o'qilmasa xafagarchilik bo'lmasligini ma'lum qilib o'tamiz. Bizda endi savollarimiz bisyor, hattoki o'sha shaxsiy sahifalarimizga ham yuzlanishmoqda. Ya'ni yuqorida berilgan savolni yana qaytarishmoqda. Muhammad Islomdan savol. Jamshid aka, savol: sizni o'yiningiz yaxshi chiqish uchun sizga to'p yetkazib beruvchi o'yinchi muhimmi yoki siz yetkazib beradigan o'yinchi muhimmi? Deya qayta-qayta hattoki shaxsiy sahifamizga ham bu savolni yo'llashibdi. Men qachon xursand bo'laman? Men qaysidir shu jamoadoshimga yaxshi pas bersam. I u o'shandan foydalansa. Tushunarli. Jamshidbek, bu yil urgan gollaringiz ichida eng muhimi va eng qadrli golingiz qaysi deb hisoblaysiz? Bu savol bundan oldin ham bo'ldi-yu. Endi har bitta gol yoqimli, har bitta gol muhim. Tushunarli. Jamshidbek, Navbahor jamoasi sizga ishonch bildirib adashmadi. Savolim, Navbahor pragmatik o'yin quryapti. Siz erkin ijodkor o'yinchisiz. Siz pragmatik o'yinda ijodkorlik qilish qiyin bo'lmayaptimi? Men bu yerga kelishimdan ham oldin shu bilardim qanaqadir menga mas'uliyat yuklanadi. I keyin o'sha mas'uliyatni his qilgan holda kelganman. Yaxshi niyatlarda. I men bundan juda ham xursandman. Men bilaman shu mandan ko'pchilik ko'p narsani kutib turishganini. I shu men shunga harakat qilaman. Jamoaga yordam tegishimlik. Xo'p, bu yerda juda ko'pchilik profil egalari sizga tilak bildirishmoqda. Jamshidbek, shartnoma tuzganingiz va jamoada qolganingiz uchun sizga katta rahmat. Jamshidbek, juda kamtar insonsiz, sizni hurmat qilamiz. Doim shu kamtarlik sizni tark etmasin. Jamshidbek, yangi mavsumda ham jarima to'plaridan shunaqangi chiroyli gollar urishda davom eting. Jamshid, oltin to'pni olasan ukam, gazini bos degan niyatlar kelmoqda. Rahmat, salomat bo'lsa. Yana bir o'zimizni jamoamiz adminlarimizdan biri savol yo'llamoqdalar. Jamshid aka, sizni futbolga kirishingizga nima undagan yoki kim sabab bo'lgan?
Şu har bitta bolaga o'xshab şu ko'chada, mahallada qopda tepib yurganmiz. Futbolga borishim tog'am sababchi bo'lganlar. O'sha ko'cha ko'yda o'ynab yurganimizda hamma aytib, bu bolani shu futbolga olib borish kerak edi. Chunki tog'am ham ozmuncha futbolni biladilar, o'ynaganlar. O'shalar keyin olib borgan Xorazm futbol maktabiga. Shu o'rinda Oqiljon akamiz yozmoqdilar. Navbahor hamda Xorazm jamoasi muxlislarini do'stona munosabatlari bor. Xorazm bilan o'rtoqlik o'yini tashkil etsak, nima deysiz Jamshidbek deya savol bermoqdilar. Endi har bitta narsa bo'lishi mumkin-ku. Lekin uni muxlislar qilmasa kerak. Uni ikkita futbol klub rahbariyatlari hal qilsa kerak. Tushunarli. Jamshidbek, aytingchi, Paxtakor va Navbahor nimasi bilan farq qiladi? Endi man kimmidir yomon, yoki kimmidir yaxshi demayman. Paxtakor men uchun baribir paxtakor. Yuragimda qolgan. Chunki men o'sha yerda katta bo'lganman. O'sha 12 yoshimda paxtakorga qo'shilganman. 2005-yil qo'shilib, 2018-yil ketganman. Men juda ham xursandman, chunki o'sha jamoada yillar davomida ko'p o'yinlar o'tkazganimdan. Bu jamoa yuragimda qolgan. Chunki bu jamoani ota-onam yaxshi ko'radi. Navbahor jamoasiga keladigan bo'lsak, shu jamoaga kelib ham mana bir yil davomida hech nimadan kam bo'lganim yo'q. Bunga Xudoga shukr qilaman. Qanaqadir hayotimda bu jamoa ham qoladi. Xohlayman bu jamoada shu qanaqadir o'zimni ismimni, familiyamni yozib qoldirib ketishga. Mana aynan shu fikrlaringizga munosib bo'lgan bir nomalar kelmoqda Bahromjon Rasulov profilidan. Barcha javoblar juda ajoyib, kamtar, ochiq ko'ngil yigit ekansiz. Navbahorni 30 yillik muxlisiman, lekin shu 30 yil ichida sanoqli o'yinchilarga juda katta mehr qo'yganmisiz. Siz ana shunday kam sonli katta mehr qozongan o'yinchilardansiz. Omad tilayman. Xohlardimki, Navbahor ham sizni xotirangizda iliq taassurotlar bilan qolishini, deya tilak bildirmoqdilar. Rahmat, Xudo xolasa. Hozirgacha birga ishlagan murabbiylaringiz ichida eng kuchli murabbiy kim deb hisoblaysiz? Terma jamoa doirasida so'ramoqdalar, Sohibjon aka. Terma jamoada ikkita murabbiyda shug'ullanganman. Mirjalol aka Koshakov, Samuel aka Vitslavskiy. Ikkala murabbiydan ham men juda ham xursandman. Rahmat. Aytaman. Chunki milliy terma jamoada birinchi o'ynashimga sababchi bo'lganlarda Mirjalol aka. Samuel aka bilan keyingi jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rishdi. Shu milliy terma jamoada birga harakat qilganman. Bundan juda ham xursandman. Ikkala trenerga ham rahmat aytaman. Qaysidir biri yaxshi, qaysidir biri yomon deb ayta olmayman. Tushunarli. Bu borada
Tarozining pasangisi teng demoqchisiz, anglashimiz. Yo, ikkala murabbiy ham o'ziga oldiga juda ham yuqori maqsad qo'yishadi. Tushunarli. Xo'p, adashmasam, galdagi nomamiz Xorazmlik muxlislardan bo'lmoqda. Assalomu alaykum Jamshidbek. Siz asli Xorazmliksiz, kelajakda katta futboldan keyin tug'ilib o'sgan zaminingiz Xorazm futboli uchun qanday ishlar qilmoqchisiz? MF profilidan kelgan savol. Avvalambor, assalomu alaykum. Jallimisizlar? Endi. Hozircha bu narsa deb aytolmayman. Mo'jiz qachondir borib o'ynash nasib qilar. Yuqorida siz haqingizda ta'rif bergan inson hozir Odiljon ekamiz, endi sizga tilak bildirmoqdalar. Juda ham kamtar yigit ekan, yangi mavsumda Navbahor bilan chempion bo'lsin, keyin Yevropani eng kuchli jamoalarga transfer bo'lib ketsin shu yigit demoqdalar. Ya, rahmat, salomat. Jamshid, aytingchi, Azim Ahmedovning ketishiga qanaqa munosabatdasiz? Endi nima deydi Azimboy Ahmedov shu jamoada? Juda ham ko'p mehnat qilgan. Yillar davomida sardor bo'lgan. Juda ham yaxshi, kuchli futbolchi. Endi futbolchi ketgani men uchun yoqimli emas. Shetda qolib birga to'p surganimiz men uchun yoqimli. O'z xarakteriga ega juda ham kuchli futbolchi. Sizga muxlis sifatida endi murojaat etishmoqda. Jamshidbek, Azimdan keyin hakamlar bilan bahsli vaziyatlarda tortishadigan sizdan boshqasini ko'rmayapman. Shu mas'uliyatni bo'yningizga oling, deyishmoqda Bekzodbek akamiz. Yo, men harakat qilaman, xudo xolasa. Sudyalar bilan urushmasdan, xudo xolasa chiroyli yetishga. Oybejon ekamizdan kelmoqda. Jamshidbek, Navbahor muxlislari chempionlikni rossa sog'ingan. O'yin payti maydonda achchiq chuchuk gaplar bo'ladi, xafa bo'lish yo'q. Endi emotsiyalarda turli gaplar gapirib qo'yishimiz mumkin. To'g'ri, hammani tushunsa bo'ladi. Rustamjon akamizdan kelmoqda. Jamoamizni kerakli insoni Jamshidbekdir demoqdalar. Men bundan juda ham xursandman. Rahmat. Hozir Rustam akamiz bizni jonli translyatsiyamizni eshitmayaptilar chog'i, translyatsiyaga qo'shilmaganlar. Go'yoki matnli yoki o'sha ovozli xabaringizni tashlashimizni kutganlar shekilli. Adminlar nega aldaysanlar? Qani Iskandarov yo'q-ku, nima keragi bor xalqni aldab? Bu behurmatlik-ku deya e'tirof etishmoqda. Aziz kuzatuvchilar, shu Rustam akamizga aytinglar, bizni suhbatimizga qo'shilsinlar. Qay tartibda qo'shilishni yordamchi adminlarimiz agar imkoni bo'lsa ma'lum qilib yuboringlar, shaxsiy sahifalarga chiqib ertaga futbolchi uchun ham biz uchun ham bu minus holat bo'lmasin. Shuni oldini olishingizga olishga yordam berib yuborishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Hop, demak, ajratilgan vaqtimiz asta-sekin yakuniga yetib bormoqda.
Ko'pchilik o'sha blitz savol tariqasida so'rashadi. Messi yoki Ronaldo deya biz allaqachon bu savolga javob oldik. Bu gal men boshqacharoq savol bermoqchiman. Mbappe yoki Holland? Ikkalasi ham juda ham kuchli futbolchi. Bittasini tanlashim kerak. Bittasini tanlash kerak. Hozirgi kunda Mbappe'ni o'zini tutishi yoqmayapti. Endi har bitta futbolchida endi bo'ladi o'ziga yarasha xarakter. Ну, juda ham kuchli futbolchi. Mbappe bo'la qolsa. Mbappe. Pep Guardiola, Jurgen Klopp. Bu ham ikkita juda kuchli murabbiy. Guardiola. Guardiola. Real Barsa. Navbahor. Juda chiroyli bo'ldi. Xo'p, bizga e'tirozli murojaat qilishmoqda. Admin, yakunlamay turing, bizniki qop ketmasin deb Fozilxon aka. Jamshid, aytingchi, sizningcha Samvel Babayan kuchli murabbiymi yoki kuchli menejermi? Masalan, o'zingizlar guvohi bo'ldingizlar-ku. Shu 1 yil davomida Navbahor jamoasini qanaqa yuqoriga, yuqori darajaga olib chiqdi. Men o'ylayman, kuchli murabbiy. Hamma narsa bor. O'zidan o'zi bo'lmasa kerak bu narsa. To'g'ri, 1 yilda o'sha kerak. Yana o'ziga yarasha bosim bor. Chunarli. Jamshidbek, shu o'rinda juda ko'pchilik muxlislar sizga yilning eng yaxshisi bo'lganingiz bilan tabriklarini va bizni taklifimizga yo'q demasdan aynan muxlislar uchun ketganingizga o'z minnatdorchiliklarini bildirishmoqda. Savollarimiz bisyor, lekin ajratilgan vaqtimiz yakuniga yetkanligi bois sizga so'nggi so'z o'rnida muxlislarga tilaklaringiz. Hammaga rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Xudo xolisa biz harakat qilamiz siz muxlislarni har doim xursand qilishga. Sog'-salomat bo'linglar. Kimniki nimaki yaxshi orzu-niyatlari bo'lsa, erishib yurishsin. Hammani omadini bersin. Salomat bo'linglar. Rahmat Jamshidbek, sizga kelgusi mavsumda yanada bir ulkan muvaffaqiyatlar, o'sha o'zingiz yuqorida suhbat davomida e'tirof etdingiz. Orzuim Navbahor safida chempion bo'lish uchun kelganman, hali hanuz orzuimdan qaytganim yo'q deya. Mana shu orzuingiz yo'lida siz va barcha jamoadoshlaringiz, murabbiylar shtabiga men omadlar tilab qolamiz, kuch-quvvat, zafarlar yor bo'lsin va ortda qolgan mavsumdandan-da ko'ra omadli, undan-da ko'ra ko'proq muvaffaqiyatli yil bo'lsin yangi 2023-yilgi futbol mavsumi. Sizga qimmatli vaqt uchun, e'tibor uchun yana bir bor minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat, rahmat aka. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, omad do'stim. Xo'p, rahmat. Xo'p. Hurmatli aziz kuzatuvchilar, demak, ortda qolgan daqiqalar davomida biz barcha-barchangizni talab istaklaringizdan kelib chiqqan holatda Navbahor jamoasini hujumkor yarim himoyachisi, o'tgan yilgi mavsumni eng yaxshi o'yinchisi Jamshid Iskandirov bilan suhbatni amalga oshirdik va ushbu suhbatni amalga oshirishimizda bizga kattadan katta yordam bergan barcha ijodkorlarga minnatdorchiligimizni bildiramiz va shu o'rinda Navbahor jamoasini vitse-prezidenti Otabek Samatovga ham alohida
o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Aziz do'stlar, qaysidir bir insonning savoli o'qilmagan bo'lsa yoki bir munosabat bildirilmagan bo'lsa, buning uchun ma'zur tutasizlar. Biz yuqorida ham e'tirof etgan edik. Bu xususida qanday savollar berish kerakligi xususida ma'lum bergan edik. Boshqa jamoalar shaniga nisbatan qo'llaniladigan savollar, provokatsion xatti-harakatlarga undovchi savollar bo'lsa yoki futbolchini murabbiylar ishiga aralashuvi, transferlari xususida bo'ladigan bo'lsa, bu savolni o'qiy olmaymiz deya biz aytgan edik yoki o'sha sizning savolingizga sizdan oldin javob berib bo'lingan bo'lsa ham bu savolni yana qayta o'qib vaqtni cho'zib o'tirmaymiz degan edik. Aziz do'stlar, barcha-barchaga e'tibor uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz. Keyingi suhbatdosh kim bo'lishini xohlaysiz? Shu xususda ma'lumot qoldirsangiz, albatta biz ularni efirga olib chiqamiz. Salomat bo'linglar. Oldinda turgan daqiqalar davomida sizlar bilan Kamina Sobitqadam bo'ldi.